It uyda shuncha ish turganda. O'rtog'im Abbos boru, hasharga chaqirib kelyapman. Assalomu alaykum. Abduqodir Husanov aytgan ekan: "Onani hurmat qiling, onani dilida g'am qolmasin", deb. Assalomu alaykum, ona. Va alaykum assalom. Bu ham zo'r bolasizda. Bu o'rtog'ing bilan yursang 100 yil indamayman. Plos. Onajon, gapdan foyda yo'q. Mehnatdan kelsa boylik, ajoyib bo'lar chiroylik. Qarang, yuring, mehnat qilaylik, do'stim, hasharga chaqirdingiz u meni. E, sen hashar kelganmisan? Tur, qarashi. Kechki qizni hal qilyapman, qisib ishingni qil. Chaqirmadinglarmi? Ha, kompot mampot bering. E? Robinson Kruzo aytgan ekan: "Mehnat qiling, mehnatingizdan faqat ona xursand bo'lsin", deb. Yomon apirsanda Germon, o'rtog'ing chopyapti, sen kompot so'raysan. Men uchun. Mehnat qila yozib chanqoq esimdan chiqibdi. Siz iching, do'stim. Ha, ichamanman. O'zi menga bu kompot, haqiqiy egasimanman. Ii, qo'shinikiga otma, jinnimisan? E, pashol, ishingni qil, qil. Mana bu sigaretni kim otdi qo'shniki? Kim chekdi buni? Ap, ap. Ona, tomingizda бардак lik avj olgan ekan. Men o'zim tartib solib qo'ydim. Shunda farishta bolaga to'nkagan uyalmadingmi? Ahad Qayum miya. Eldor Shomurodov aytgan ekan: "Ona urganda ay ay demang, zero onaning qalbida ay ay voy bo'lmasin." Fireball.